عبد الله بن عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه مادن روايت قلنده او كشي رسول الله صلى الله عليه وسلم دن رسول الله صلى الله عليه وسلم وذ ربس الله تبارك وتعالى دن روايت قلنده دمك بو حديث قدسي الله تعالى yaxshilik va yomonliklarni barchasini yozdi. So'ngra bayyana zalik. Uni bayon qildi. Kim bir yaxshilikni istasa-yu uni amalga oshirmasa Allohu tabarak va taolo o'zining huzuriga uni bitta mukammal hasana yaxshilik deb yozib qo'yadi. Va agar bir kishi yaxshilikni iroda qilsa, istasa-yu, unga amal qilsa Allohu taolo 10 tadan to 700 barobargacha yoki undan ko'p bir necha barobargacha unga hasana savob yozib qo'yadi. Va in hamma bi sayyi'atin, agar bir kishi yomonlikni istasa-yu uni amalga oshirmasa Allohu taolo o'zining huzurida bitta mukammal hasana deb yozib qo'yadi. Agar bir kishi yomonlikni istasa-yu uni amalga oshiradigan bo'lsa bitta mukammal sayyi'a yomonlik gunoh yozib qo'yiladi. Muttafaqun alayh hadis. Mana shu o'rinda bitta savol tug'iladiki, bir kishi yomonlikni o'ylasa nima uchun unga gunoh yozilmaydi, qilmasa ham? Yomonlikni o'yladi, qilmoqchi bo'ldi-yu, lekin qilmadi. Nima uchun unga yomonlik yozilmaydi? Yaxshilikni o'ylab qila olmasa savob yoziladi-ku, shunga o'xshab nimaga gunohi yozilmaydi desa, ulamolar aytadiki, bir odam yomonlikni qilmoqchi bo'ldi, keyin undan qaytdi, go'yoki birinchi qilmoqchi bo'lgan niyati bekor bo'ldi, uni tark etishlik niyati undan ustun keldi, u yo'q bo'lib ketdi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda innal hasanat yudhibna sayyiat deydida, albatta yaxshiliklar yomonliklarni nima qiladi, ketkizib yuboradi, uchirib yuboradi degan Alloh taolo Qur'oni Karimda. Yomonlikni niyat qildi, ammo shu yomonlikdan qaytishi yaxshilik edi. Ana shu yaxshilik birinchi o'ylagan yomonligini o'chiribdi. Bu hadisni o'qisangiz faqat Alloh subhanahu va taoloning fazli karamiyu marhamatidan boshqa narsani ko'rmaysiz.